do'stlar, shu yozni ish kunlarida oilaviy kelib yoki do'stinglar bilan kelib, mana shunaqa atmosferni, salqingina joyda dam olishni xohlaysizmi? Video oxirigacha ko'ringlar, chunki oxirida biz 2 kishilik zavtrak sovg'a qilamiz. Otto restoranining 2-chi filialiga tashrif buyurdik. Ushbu joyda aynan kebablarga aksent berilgan. Все аккуратно, стильно, Turkiyaning atmosferasini his qilsangiz bo'ladi. Otto kebab house eng yoqadigan joyi shu letniy terrasasi. Suvni bo'yida salqingina menga yoqdi. Otto'da har juma va shanba kunlari jonli ijroda musiqalarni eshitsangiz bo'ladi. Toshkentda hech bir joyda yo'qdir bu. Qo'ydan chiqar bu qo'yeti. Yağlı qara ismi. Aha. Mezesini bir görün, çok çıralı. Mezeli. Teşekkürler abi. Afiyet olsun, sağ ol. Hozir bizdagi brand chef power Otto'ni aytdilarki, qo'zichoqdan qilingan, yosh qo'zichoqdan qilingan shunaqa taom Toshkentda yo'qmish. Hozir biz yeb ko'ramiz. Haqiqatda zo'r bo'lsa aytamiz. Go'sht nejni ozgina tuz ko'proqmi deb o'ylayapman. Lekin go'sht haqiqatan nejni ekan. Yosh qo'zichoqligi bilinmoqda. Tovuq krilishkasi juda yaxshi ko'raman. O'shangiz xarid qildim. To'g'ri texnika deb o'ylayman. O'rtasidan kesib, yaxshigina prожарка qilishar ekan. Bu уже katta plus. Bismillah. Tovuq qanoti. Tavsiya. Endi mana soat yeb ko'ramiz. Tepada muzlari bor ekan. Mazasi yomon emas ekan. Lekin na любителя. Otto'ni suzma setlari esa har doimdagidek mazali. Otto'da maza qilib o'tirdik. Shotimiz esa 674 ming so'm bo'ldi. Bu 2 kishilik shot. Xulosa o'zingizlardan, menimcha qimmat ham emas, arzon ham emas. Lekin keyingi safar men onamni olib kelaman. Nomi yedim. Дальше.